Shu uyina bitib qoldi. Ha dedik, ba dedik, xudo xohlasa qaranglar. Bir de bizlara yordam qilaman deganlar bor, yo'q emas. 3 tane yetim bolaga qurilayotgan joy bu. Qaranglar. Qanday yordam qilsangiz bo'ladi. Pul tomonlama emas, faqatgina shu videoga like bosib, bizlara obuna bo'lib, shu videoni bir tarqatib bersangizlar, ana sham bizlara katta yordam. Chunki yana qaranglar, Instagramdan ko'rib turing, birisi 1 million tashlab berdi. Yana birisi 3 million tashlab berdi. Shura mebelini pul mebelchiga berdik, qo'l haqqi kerakmaydi, o'zim sotib beraman dedi. Qaranglar, mebeli bitdi, beton bitdi. Eshigi bitdi, Tunina Davronbek tashlab berdi. Buni 550 da berib adashibman, 450 ming so'm olindi, chunki 100 ming so'm taksi puli berildi. Rahmat halamam qo'llab-quvvatlab turganlar, gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Qani qaranglar, hadamin aynalar ham qo'yib tashladik ina. Ayna keldi. Yine ham ayna keldi. Uy tayyor. Ustidan zatib bersak, panel kelib turibdi. Rahmat, qo'llab-quvvatlab turibsizlarki, shu narsalar bo'lib turibdi elatimizda, ina mahallamizda. Ina bu tishonkidan ina o'zimizda ishlab chiqarib turibdi Elif. Ina bu yerdan keldim. Баночный si bor. O'zimizning shishalisi чистый go'sht. Ina bu mana shuni oyoqlardan tayyorlangan, lekin sungakli oyoqlardan derisi yo'q. Derisi olib tashlab ishlangan, o'zimizda ishlab turibdi. Yeb baho beringlar. Zo'r narsa o'zimizda chiqib turibdi. Olib sotaman bozor nelarda do'konlarim bor desangizlar, Sulton Market Elsever bo'lib o'zgardi-ku nomi. Xudo xolasa shundan birinchi qo'l diler. Shulardan olsangiz bo'ladi. Rahmat barchangizga. Omon bo'linglar, ish qilib поддержка etib turinglar. Like'lari bosinglar. Shu video shunadan Instagramdan ko'rib, chunki Tunina ikki odam pul tashlab berdi. Yana tashlab bersa, shu mebeli yana bir narsasini o'taveradi. O'zlariga oid kartalarni ko'p ko'pman. Oybek aka bo'lib chiqadi O'zbekiston karta. YouTube kanalimga o'tinglar. Batafsil video. Hammasini chiqarib botirman boshidan oyoqqigacha. Rahmat hammangizga, sog' bo'ling, omon bo'ling, yordam qilib turganlar.